Mamlakatimiz va xalqimiz hayotidagi muhim siyosiy jarayon. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik Palatasi va mahalliy kengashlarga saylovlar kuniga ham oz fursat qoldi. Bir oydirki yurtimizda 27-oktyabr kuni bo'lib o'tadigan ushbu saylovlarga puxta tayyorgarlik ko'rildi. Parlamentning quyi palatasi hamda mahalliy kengashlarda ko'proq o'rinni qo'lga kiritish maqsadida o'z oldiga qo'ygan har bir partiya saylovoldi targ'ibot kampaniyasida turli siyosiy texnologiya va usullardan foydalanib, saylovchilar ishonchini qozonish uchun harakat qilmoqda. Ayni jarayonda mamlakatimizdagi eng yosh siyosiy harakat bo'lgan O'zbekiston ekologik partiyasi ham faol tashviqot ishlarini olib borish qatorida joylarda nomzodlarning saylovchilar bilan uchrashuvlari ko'tarinki kayfiyatda o'tkazilmoqda. Mamlakatda iqlim o'zgarishiga moslashish, cho'llanishga qarshi kurashish, oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash, ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish, kelajak avlodga tabiatimizni sof holda qoldirish kabi hayotiy va dolzarb vazifalar O'zbekiston ekologik partiyasi saylovoldi dasturining asosiy yo'nalishlari hisoblanadi. Shu ma'noda partiya tomonidan 8 ta yo'nalish va 160 dan ortiq maqsadni o'z ichiga olgan saylovoldi dasturining g'oya va maqsadlarini keng targ'ib etish ishga qaratilgan ko'plab tadbirlar amalga oshirilmoqda. Jumladan, Surxondaryo viloyatida aholi gavjum joylar, bozor, ko'cha va xiyobonlarda partiya va uning nomzodlari haqida hikoya qiluvchi materiallar tarqatilmoqda. Jumladan, Termiz shahridagi markaziy buyum bozorida turli ko'rgazmalar tashkil qilinib, nomzodlar dasturi haqida ma'lumot beruvchi bukletlar saylovchilarga ulashildi. Bundan tashqari aholi bilan suhbatlar o'tkazilib, partiyaning saylovoldi dasturida belgilangan vazifalar haqida atroflicha tushunchalar berilmoqda. O'zbekiston ekologik partiyasidan nomzodlarni tanishib chiqyapti. Eng yoqqan tomoni jamoat transportini elektroavtobuslar hisobidan rivojlantirish, ya'ni ekologik foydasi katta buni. Sababi, masalan, biz ham xohlaymiz, masalan, Surxondaryo, Termiz shahriga, boshqa tumanlarimizga ham zamonaviy Toshkent shahrida bo'lgan avtobuslar kelishini, bizga ham rivojlanishini, bizga ham zamonaviy avtobuslar kelib, turistlar ko'payishini juda xohlaymiz. O'zimizga munosib bo'lgan nomzodlarga albatta ovoz beramiz. Partiya faollari hamda nomzodlar viloyatning Denov tumanida aholi ichiga kirib borish maqsadida mahallalar, yangi turar joy mavzelarida ham tadbirlar o'tkazib, yurtdoshlarimizni mamlakatimizda bo'ladigan siyosiy jarayonda faol ishtirok etish va O'zbekiston ekologik partiyasi hamda uning nomzodlarini qo'llab-quvvatlashga chaqirmoqdalar. Yashil taraqqiyot, atrof muhit muhofazasi bugun muhim ahamiyat kasb etib borayotgan masalalardan ekanligi barchaga ma'lum. Farg'ona viloyatining Uchko'prik tumanida bo'lib o'tgan targ'ibot tadbirlari doirasida O'zbekiston ekologik partiyasining ko'p ming sonli aholi va elektorat manfaatlarini hisobga olgan holda ishlab chiqilgan saylovoldi dasturi haqida ma'lumotlar berildi. Men o'zim haqiqiy dehqon oilasida, fermerlar oilasida tug'ilganim uchun men hozir bu dasturni bir sizlarga soddalashtirib, imkon qadar shu dasturni sizlarga bir tushunadigan tilda osonroq qilib soddalashtirib, o'zimni hayotimdan, ish faoliyatimdan kelib chiqib gapirib berishga harakat qilaman. Bu dasturni o'qib tanishib chiqdim. Men o'zim 2016-yildan shu kunga qadar Rishton tumanidagi Xoliqov yo'lchi va fermer xo'jaligida rahbarlik sifatida faoliyatini olib borayotgan bo'lsam, dadam 1998-yildan beri qishloq xo'jaligi sohasida bo'lsa, ana shundagi qishloq xo'jaligida foydalanilayotgan yerlar, suvdagi mo'lko'lchilik hozirgi kunda bizda juda ham taqchil bo'lib ketdi. Bu dasturda aytilyapti, yangi suv havzalarini barpo qilish, suvdan oqilona foydalanishni rag'batlantirish. Mana shu ham o'z-o'zidan bizga hammamizga ma'lum, suv kamayapti. Ana shu mana qishloq xo'jaligimizga tomchilatish texnologiyalarini olib kirdi. Bu juda ham katta ming kubdagi suvni tejashga bir o'zini samarasini berdi. Mana shu dastur ichida mana suvni tejash degan narsa bir dasturi amal sifatida kirganini men ko'rib juda ham xursand bo'ldim. Ibn Sinoning bir mashhur gapi bo'lar edi: agar dunyoda chang bo'lmasa, inson 1000 yil umr ko'radi. Chang bo'lmasligi uchun biz nima qilishimiz kerak? Ekologiyani toza ushlashimiz kerak. Biz ekologiyaga o'zimizni umrimizni o'zimiz uzaytirishimiz uchun bir o'zimizni hissamizni qo'shishimiz kerak. Partiya faollari va nomzodlar tumandagi xonadonlarda bo'lib, saylovoldi targ'ibot ishlarini davom ettirdilar. Bunday tadbirlar viloyatning dang'a
Qara tumanida ham uyushqoqlik bilan o'tkazildi. Saylovchilar bilan muloqotlar chog'ida partiya dasturida juda ko'plab vazifalar belgilangani, xususan yashillikni saqlab qolish maqsadida shaharsozlik faoliyatida jamoatchilik nazoratini kuchaytirish, lokal suv tozalash inshootlari bo'lmagan korxonalar faoliyatini belgilangan talablarga javob beradigan texnologiyalar joriy etilmaguncha to'xtatish tartibini kiritish zarurligi kabi qator takliflar haqida so'z bordi. Yurtimizda bo'lib o'tadigan saylovlarning ahamiyati, partiya dasturida belgilangan maqsad va vazifalar ijrosining ertangi kun hayotimizda tutgan o'rni haqida keksa avlod vakillari juda yaxshi bilishadi albatta. Zamonimiz tinchligining asosiy omillardan bittasi, mana yoshim shuncha yoshga kirgan bo'lsa, 80 dan o'tib. Mana qaysi saylovlardan bir 20 tasiga qatnashdim-da. Shaharcha saylov komissiyasining raisi bo'lib yurdim, maktab direktori bo'ldim. Lekin bunaqangi targ'ibot, mana bunaqangi ekologiya partiya unda yo'q edi. Mana hozir jamiyatda eng asosiy o'rinlarda turgan partiyalardan bittasi ekologiya. Biz oilamiz bilan, bola chaqalarimiz bilan, nevara chevaramiz, mahallamiz bilan hammamiz ekologiya partiyasiga ko'ragan nomzodga ijobiy baho beramiz hamda uni qo'llab-quvvatlaymiz. Mana kichkinaligimdan borda eshitib o'tiraman, haqiqatda zo'r dasturni berishgan bular ekologiya partiyasi. Chunki odamlar sog'lig'i, tinch yashashi asosan ekologiyaga bog'liq. Osmonimizni musofaligi, tabiatimizni yashilligi hammasi ekologiyaga bog'liq. Doim aytamanki, mana samorgarda mana cho'llar bilan o'tirib qolsak ham mana saylov bo'ladi. O'ylab qaysi partiyani qo'llab-quvvatlashga hammalaring tayyorlaringni ko'rib turinglar. Chunki saylovda mashaqqatni bilaman-da men. Zamonimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Doim ekologik vaziyat yaxshi barqaror bo'laversin. Saylovchilarni faollikka chorlash, saylovoldi dasturlari bilan odamlarni tanishtirish, targ'ibot tadbirlarining asosini tashkil etayotganligini ta'kidlash joiz. Partiyamizning Sirdaryo viloyat kengashi a'zolari ham saylovoldi dasturida ilgari surilgan muhim tashabbus va loyihalarni aholi o'rtasida targ'ib qilishga katta e'tibor qaratishmoqda. Natijada saylovchilar, ayniqsa yoshlar ko'plab ma'lumotlarga ega bo'lishmoqda. Guliston davlat pedagogika institutida tashkil etilgan uchrashuvda talabalar partiya va uning nomzodlari dasturlari bilan yaqindan tanishtirildi. Yashillashtirishni ko'paytirish tarafdoriman, chunki yashillik, daraxtlarni, o'simliklarni ko'paytirish bizni o'zimizni toza havo bilan, toza kislorod bilan ta'minlaydi. Bundan tashqari shaharning ko'rkiga ham yangicha ko'rk bag'ishlaydi. Biz yoshlar ham bunga be'tibor bo'lmagan holda ekologik partiyani qo'llab quvvatlashligimiz kerak deb hisoblayman. Tadbirda juda ham yaxshi fikrlar, loyihalar oldinga tashlandi. Bizda meni aynan o'zimda yaxshi iliq taassurot qoldirgan narsalari ekologik muhitlarni rivojlantirish, yaxshilash, ko'proq daraxtlar egish va yo'qolib ketayotgan hayvonlarni asrab qolish bo'yicha fikrlar oldinga surildi. O'shalar juda ham ma'qul keldi. Ushbu Eka partiya tomonidan berilgan ilgari surilgan takliflarni biz birgalikda qo'llab-quvvatlaymiz. Navoiy viloyati yirik sanoat markazi va agrar mintaqa bo'lib, hududda mashinasozlik, kimyo, oziq-ovqat sanoati, transport majmuini yanada rivojlantirish ko'zda tutilgan. Bunday ishlab chiqaruvchi kuchlarning rivojlanishi o'z navbatida ekotizim holatiga salbiy ta'sir ko'rsatishini oldini olish choralarini ko'rishni taqozo etadi. Partiyamiz shu va boshqa masalalarga yechim bilan xalq ichiga kirib bormoqda. Viloyatda Oliy Majlis Qonunchilik palatasi va mahalliy kengashlar deputatligiga nomzodlar ishtirokidagi uchrashuvlarda saylovchilar partiyaning saylovoldi dasturi bilan to'liq tanishtirilmoqda. Navoiy shahar deputatligiga nomzod bo'lgan O'zbekiston ekologiya partiyasi a'zosi hamda Oliy Majlis deputatligiga qo'yilgan nomzodlarimizni dastur bilan tanishib chiqdim. Bu dasturdan asosiy ko'zlangan maqsad ekologiyani bu dolzarb muammoga ko'tarilgan, dunyo miqyosida ko'tarilgan eng katta muammolardan biri tabiatni asrash, ekologik muammolar bu global darajagacha ko'tarildi. Mana shu muammolarni qay darajada hal etilishini mana ekologik partiya o'zining dasturida ishlab chiqqanligini guvohi bo'ldim. Bu partiya o'zini oldiga shunday bir chiroyli maqsadni qo'yibdiki, tabiat uchun birlashaylik shiori ostida yashil maydon kadastrlari ishlab chiqishni o'z oldiga maqsad qildi. Sirimanski Navoiy hududi ekologik jihatdan ancha murakkab hudud sanaladi. Shuning uchun ham aynan mana shu partiyaning ishlab chiqilgan dasturi biz uchun juda ham bir kerakli dastur deb tushundim. Bugun atrof muhitni tozalash har birimizni bir
o'zimizni bir vazifa qilib olishimiz kerak. Bu dasturdan shuni yana tushundimki, birlashib ish qilishni tushundim. Birlashsakgina atrof muhitni toza qila olamiz. Bu degani nima degani? Ekologik tozalik bu xalqimiz uchun, kelajagimiz uchun. Yosh avlod toza sog'lom naslni dunyoga keltirish uchun eng asosiy bir dastur amal vazifa bo'lib qolishini ko'rib chiqyapman. Dastur menga juda ham yoqdi. Bu dasturni amalga oshirish hammamiz vazifamiz deb tushunaman. 27 oktyabrda bo'ladigan saylovlarda xalqimizni faol ishtirok etib, nomzodlarni qo'llab-quvvatlashga chaqirib qolgan bo'lardim. Siyosiy maydondagi o'rnini yanada oshirish yo'lidagi astoydil harakat nafaqat partiyaning saylovoldi dasturidagi maqsad va rejalaridan saylovchilarni xabardor etish, balki aholining ekologik tushunchasi kengayishi, atrof muhitni muhofaza qilishga bo'lgan munosabati yanada yaxshilanishiga ham yordam beryapti. Iqlim o'zgarishi hamda ona tabiatga bo'lgan noto'g'ri munosabatning yaqqol timsoli bo'lgan Orol fojiasi, uning salbiy oqibatlarini yumshatish partiya ilgari surayotgan g'oyalardan biri hisoblanadi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi, Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi va mahalliy kengashlar deputatligiga nomzodlar ishtirokida Mo'ynoq tumanida tashkil etilgan saylovoldi uchrashuvida shu va shu kabi dolzarb masalalar kun tartibida bo'ldi. Qızılqum şölündəgi şölge şıldamlı ösümlüklər yegu arxalı qım tozanların aldın alu, sondayaq jaylaular degradasiyasını toxtatu boyunca alğa sürülgen usunusum şıdamaqı boldı. Sebebi bul tek qana atmosfera havasın jaqsılap qana qoymasdan insan salamatlığın bekemlevde qizmet etuşi usunus dep bilemen. Qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirayotgan soha xodimlari manfaatlarini himoya qilish, sug'oriladigan yer maydonlari holatini yaxshilash, oziq-ovqat mahsulotlarini ishlab chiqarishda ekologik talablarning ta'minlanishiga erishish, sintetik go'sht kabi oziq-ovqat mahsulotlarini ishlab chiqarilishining oldini olish kabi O'zbekiston Ekologik partiyasi saylovoldi dasturidan o'rin olgan takliflar tadbir ishtirokchilarida alohida qiziqish uyg'otdi. Orolning qurigan maydonlarida yashil qoplamalar yaratish, tuz qum ko'tarilishini kamaytirish ham partiya dasturidagi asosiy vazifalar qatoridan joy olgan bo'lib, muammolar yechimi aniq mexanizmlari bilan ko'rsatilgan. Tadbirda ishtirokchilar o'zlarini qiziqtirgan savollarga javoblar olishdi. Ekopartiya nomzodlari joylardagi uchrashuvlarda global va mahalliy muammolardan xulosa qilib, atrof muhit barqarorligini ta'minlash yo'lida xalqimizni qo'lni qo'lga berishga, tabiatning ovoziga quloq tutishga chaqiryapti. Partiya va partiyadan ko'rsatilgan nomzodlarning saylovoldi dasturidagi vazifalar barcha qatori andijonlik saylovchilarda ham xayrixohlik uyg'otmoqda. Navbatdagi uchrashuvda buni yaqqol ko'rish mumkin bo'ldi. Bugungi saylovoldi dasturidan men avvalo atrof muhitni tozalikni saqlash hamda avtomobillar tirbandligini oldini olish maqsadida loyiha hamda takliflarni ko'rdim. Avtomobillar tirbandligini oldini olish maqsadida yo'llarni yanada kengaytirish, piyodalar yo'lagini qo'shish hamda velo yo'laklarini tashkil qilish takliflarini ham ilgari surib dasturlarga kiritibdi. Atrof muhitning ifloslanishi hamda gaz, shuningdek ekologiyaga ta'sir etuvchi omillarni kamaytirish maqsadida Ekopartiya saylovoldi dasturida atrof muhitga zarar keltirayotgan shaxslarga jarima to'lovlarini ham oshirishni taklifini kiritishibdi. Bu esa bizda juda ham katta ahamiyat kasb etadi. Ekopartiya saylovoldi dasturi bilan tanishib chiqdik. Ekopartiyaning saylovoldi dasturida energiya samaradorligini oshirish va qayta tiklanuvchi energiya manbalari ulushini ko'paytirish hamda ekologik toza transportga o'tishni jadallashtirish, atmosferamizga chiqadigan zararli gazlarni kamaytiruvchi jarimalarni kuchaytirish kabi muhim tashabbuslar Ekopartiya saylovoldi dasturiga kiritilgani menga ma'qul keldi. Bundan tashqari, plastik mahsulotlar va bir martalik idishlardan foydalanishni kamaytirish, suv resurslaridan samarali foydalanish bo'yicha milliy dastur qabul qilish, iqlim o'zgarishiga moslashish va Orol dengizi qurishi oqibatlarini yumshatish kabi vazifalar ham dasturga kiritilgani hammaga birdek ma'qul keldi. Uchrashuvda so'zga chiqqan Ekopartiya elektorati va jamoatchilik vakillari o'ta muhim hayotiy tashabbuslarni ilgari surayotgan O'zbekiston Ekologik partiyasi faoliyatini yuqori baholab, kelgusida ham inson va tabiat uyg'un jamiyat yaratish yo'lidagi harakatlarga ishonch bildirib, yosh partiya va uning nomzodlarini qo'llab-quvvatlashga chaqirdilar.
O'zbekiston ekologik partiyasi nomzodlarining Buxoro viloyatida o'tkazayotgan uchrashuvlarida ham saylovchilarga partiya saylovoldi dasturi va undagi maqsad hamda vazifalar mohiyati haqida atroflicha tushunchalar berilmoqda. Aholi yashash maskanlari, tashkilot, muassasalar va ishlab chiqarish korxonalari atrofida yashil bog'lar tashkil etish, O'zbekiston qizil kitobiga kiritilgan o'simliklardan foydalanishga va yovvoyi hayvonlarni ovlashga muddatsiz moratoriy e'lon qilish kabi takliflar buxorolik saylovchilar tomonidan qizg'in qarshi olindi. O'zbekiston ekologik partiyasi tomonidan o'tkazilgan bugungi tadbirda nafaqat aholining har bir qatlami, balki biz yoshlar ham muhim yangilik oldik deb o'ylaymiz. Chunki bugungi kunda atrof-muhit barqarorligiga erishish, tabiiy resurslardan oqilona foydalanish masalasi nafaqat davlat va jamiyat faollari, hattoki biz yoshlar ham befarq bo'lmasligimiz kerak deb o'ylayman. Shuning uchun ham partiya suv taqchilligini oldini olish, oziq-ovqat ta'minoti barqarorligiga erishish, atmosfera havosini yaxshilash bo'yicha joriy saylov oldi dasturini ko'plab tashabbuslarni ilgari surgani ham biz yoshlarga ona tabiatimizning muqaddas ekanligini yodga solib turadi. Namangan viloyati tumanlarida ham O'zbekiston ekologik partiyasidan ko'rsatilgan nomzodlar ishtirokida ko'plab uchrashuvlar o'tkazilmoqda. Mamlakatda ekologik xavfsizlikni ta'minlash va barqaror ekologik rivojlanishga asoslangan iqtisodiyotni barpo etish tashabbusi ovoz beruvchilar tomonidan qo'llab-quvvatlanmoqda. Ayniqsa saylovchilar yer suv resurslaridan foydalanish sohasidagi islohotlarga xayrixohlik bildirishdi. Nomzodlar tomonidan dasturda mavjud energetika xavfsizligini ta'minlash va qayta tiklanuvchi energiya manbalarini rivojlantirish borasida 2030-yilga qadar amalga oshirilishi ko'zda tutilgan rejalar mohiyati atroflicha ochib berildi. Bir yilda 2,5 ming tonna chang g'ubor qo'nar ekan. Insonni hayoti uchun bu xavfli narsa. Endi buni yo'qotish uchun kelajak emas, avlod uchun yaxshi makonni, toza, musaffo havoni qoldirishga, tabiatni qoldirishga harakat qilamiz. Avtomashinalarning ko'payib ketganligi sababli inson organizmiga zararli bo'lgan gazlar ko'payib ketyapti. Mana shuni oldini olish sifatida birinchi navbatda masalan elektromobil tizimiga o'tish dasturlarini ilgari surishyapti. Menimcha juda ham yaxshi tanlov bo'lgan. Saylov kunlarida barchani faol bo'lishiga chorlab qolamiz. Uchrashuvlarda saylovchilar partiya saylovoldi dasturida belgilangan vazifalarning joriy etilishi ekologik muammolarga oqilona yechim bo'lishini e'tirof etdilar. O'zbekiston ekologik partiyasi tabiat uchun birlashaylik shiorini olg'a surgan holatda tabiiylikka, tabiiy yashillikka, yashil bog'lar kadastrini yaratishga, yashil iqtisodiyotga o'tish jarayonlarini yanada jadallashtirishni maqsad qilib olgan. Partiyamizning bosh maqsadi mamlakatni barqaror rivojlanishiga, ekologik xavfsiz rivojlanishiga, yosh avlodga, kelgusi avlodga qulay atrof-muhit sharoiti bilan ta'minlashga, tabiiy resurslardan oqilona foydalanishga va uni asrab-avaylashga qaratilgan chora-tadbirlarni ro'yobga chiqarishni dastur amal qilib olgan. Zaharli moddalarni foizini kamaytirishga qaratilgan chora-tadbirlarni amalga oshirishda korxona, tashkilot, muassasalarda qo'llanilgan texnika vositalarini, texnik jihozlarni yangilariga almashtirishga maqsad qilib oladi. Saylovoldi targ'ibot tadbirlari va uchrashuvlarda nomzodlar va so'zga chiqqanlar barchani mamlakat va o'z taqdiriga daxldorlik tuyg'usi bilan yashashga 27 oktyabr kuni bo'ladigan saylovlarda O'zbekiston ekologik partiyasi va uning nomzodlariga ovoz berishga chaqirdilar. Ko'xna va hamisha navqiron Samarqandda O'zbekiston ekologik partiyasi faollari va xayrixohlari bo'lgan minglab yoshlar ochiq osmon ostidagi ommaviy tadbirga jamlandilar. Partiyamizning tabiat uchun birlashaylik, sog'lom kelajak uchun xalqimiz yashillikni tanlaydi degan shiorlari yangi O'zbekiston yaratuvchilari bo'lgan qalbi g'ayrat va shijoatga to'la, yangilikka intiluvchan ilmga chanqoq yigit qizlarga tanish desak aslo mubolag'a bo'lmaydi. Chunki bu maydonni aynan ekologiya va atrof-muhit sofligiga xayrixoh, tabiatsevar yoshlar to'ldiradilar.
Ommaviy targ'ibot tadbirida asosiy e'tibor shu yilning 27-oktyabrda bo'lib o'tadigan saylovlar oldidan partiya tarafdorlarini bir maqsad yo'lida birlashtirish, partiyaning g'oya va tashabbuslari, saylovoldi dasturi bilan aholini tanishtirishga qaratildi. So'zga chiqqan Oliy Majlis Qonunchilik palatasi va mahalliy kengashi deputatligiga nomzodlar hamda partiya faollari fuqarolarning ekologik huquqlarini ta'minlash, toza va musaffo hayot kechirishlari uchun sharoit yaratish, xususan Samarqand viloyatida dolzarb hisoblanadigan ichimlik suvi bilan ta'minlanish darajasini oshirish, faoliyat yuritayotgan sanoat korxonalari tomonidan atmosferaga zararli gazlar chiqarilishining oldini olish kabi bugungi kunning dolzarb masalalariga alohida e'tibor qaratdilar. Assalomu alaykum. Qadrli saylovchilar, bu tabarruk zaminning barcha aziz insonlari. Bugun inson va tabiat munosabatlari eng dolzarb masala sifatida qaralmoqda. Endigina dunyoga kelgan, hali dunyodagi hech bir moddiy resurslardan foydalanmaydigan go'dakning ham nafas olishi uchun havo zarur. Uning toza, musaffo, sof havodan nafas olishini ta'minlash bizning vazifamizdir. O'zbekiston Ekologik partiyasi saylovoldi dasturida nafaqat jamiyatdagi muammolarga qarshi kurashish, balki ertaga duch kelishimiz mumkin bo'lgan potensial xavf-xatarlarga mana shunday duch kelmasligimiz uchun ham aniq vazifalar belgilangan. Partiyamiz saylovoldi dasturida keltirilayotgan toza ekologik shaharsozlik, muqobil energetika, tuproq degradatsiyasiga qarshi kurashishni yana ham jadallashtirish kabi masalalar yaqin va uzoq kelajakni ko'zlab berilayotgan takliflardir. Bizning rejalarimiz aniq va ravshan. Eng muhimi, davlat va jamiyatning barcha jabhalariga bevosita daxldor, barcha insoniyat uchun hayotiy zaruratdir. Siz yaqinlashib kelayotgan 27-oktyabrdagi saylovlarda Ekologik partiya va uning nomzodlariga ovoz berar ekansiz. Albatta, nafaqat bugun siz va biz, balki kelajakda farzandlarimiz sof, musaffo hayotda yashashlari uchun yana bir qadamni qo'ygan bo'lasiz. Tabiat uchun birlashaylik. Bugungi tadbirda Ekopartiyaning dasturining bir necha takliflari menga juda ham ma'qul bo'ldi. Tibbiyot xodimi sifatida shuni aytib o'tishim lozimki, oilalarda reproduktiv salomatlik qoidalarini ommalashtirish tashabbusi juda ham dolzarb masala bo'lib kelmoqda. Bu bilan bir qatorda biz kasalliklarni oldini olishga erishamiz. Umuman olganda bu partiya saylovlarda juda ham faol qatnashyapti. Butun respublika bo'ylab targ'ibot ishlarini amalga oshiryapti. Eng muhimi, tabiatimizni asrab-avaylash ekologik madaniyatimizni oshirishga xizmat qiladi deb umid qilaman. Men 19 yoshdaman. Birinchi marotaba saylovlarga qatnashishim. Barcha partiyalarni yaxshi o'rganib chiqdim. Men uchun eng ma'qul bo'lgan partiyalardan biri O'zbekiston Ekopartiyasi hisoblanadi. 27-oktyabr kuni barcha talabalarni, barcha vatandoshlarimni O'zbekiston Ekopartiyasiga ovoz berishini chorlab qolaman. Bugungi tadbir zo'r o'tdi. Bu yerda ona tabiatga qaratilgan ko'plak takliflar menga yoqdi. Men Farg'onadan Samarqandga shu tadbirni eshitib keldim. 27-oktyabr kuni O'zbekiston Ekologik partiyasiga ovoz beraman va vatandoshlarimizni shu partiyaga ovoz berishlarini chorlayman. Ommaviy tadbirda partiya saylovoldi dasturida ekologiya va atrof muhit musaffoligini ta'minlash, tabiatimizni, o'simlik va hayvonot dunyosini asrab-avaylash, yashil bog'lar tashkil etish, aholi, ayniqsa yoshlar o'rtasida ekologik madaniyatni shakllantirish, buning uchun maktablarning boshlang'ich sinflaridanoq ekologiya fanini darslik sifatida kiritish kabi tashabbuslar ilgari surilganini eshitgan yoshlar bu takliflarni qizg'in qarshi oldilar. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, tadbir qatnashchilari. Bilamizki, yurtimizda aholi sonining asosiy qismi bu yoshlardan kelib chiqadi va shuning uchun biz yoshlar katta kuchimiz desam adashmagan bo'laman, to'g'rimi? Eshitilmayapti. Va mana shu uchun ham O'zbekiston Ekologik partiyasining asosiy faoliyati yoshlar bilan bog'liq. Ularga misol keltiradigan bo'lsam, yoshlar qanoti va shu qatorda
Oliy Majlis Qonunchilik palatasi huzuridagi yoshlar parlamenti. Biz yoshlar siyosatga kirishimiz uchun barcha sharoitlarni ekologik partiyasi bizga yaratib bergan. O'zbekiston ekologik partiyasi yoshlarni, iqtidorli yoshlarni qo'llab-quvvatlash uchun quyidagilarni ilgari suradi. Yoshlar, xotin-qizlarning shaxsiy, siyosiy, iqtisodiy, ijtimoiy va ekologik huquqlarini ta'minlash va shu qatorda iqtidorli yoshlarni aniqlash, ularni qo'llab-quvvatlashni tizimlashtirishni ilgari suradi. Aziz yurtdoshlar, samarqandliklar 27 oktyabrda bo'lib o'tadigan saylovga O'zbekiston ekologik partiyasiga ularning nomzodlariga ovoz berishingizga chaqirib qolaman. Salom samarqandliklar. Hamisha Navqiron va Ko'hna samarqandliklarga alingarlik salomlar bo'lsin. Bugun ekologik partiyaning shiori bu barchaning shiori. Sababi O'zbekiston ekologik partiyasi siz va biz nafaqat o'zimiz uchun nafas olish, balki tabiatning nafasiga quloq solmoqdamiz. Tabiatning mungli nafasini eshityapmiz. Shuning uchun ham biz bugun tabiat uchun birlashishimiz kerak. Demak, O'zbekiston ekologik partiyasining shiori bu tabiat uchun birlashamiz. O'zbekiston ekologik partiyasining dasturlarida aynan mana shu har bir insonning sog'lom muhitdan nafas olishi, uni ta'minlashi belgilab qo'yilgan. Shu jihatdan ham bu dasturda ayniqsa mana qurilish sohalarida, yirik shaharlarda baland qavatli uylarni qurishda albatta ularni ekologik ekspertizadan o'tkazish majburiy qilib qo'yilgan va bu ekolog partiyaning nazoratida. Shuning uchun bugun hayotimizni faoliyati uchun biz ovoz beramiz va partiyaning dasturlariga quloq tutamiz. Qolaversa yana partiyaning dasturida atmosferaga chiqarilayotgan gazlarni 2 barobarga qisqartirish masalasi negizi ravishda qonun tizimiga kiritilish ko'ndalan qo'yilgan. Shuning uchun aziz samarqandliklar, mana shu Samarqandning kelajagi, qolaversa vatanimizning kelajagi uchun tabiatni asrashimiz kerak. Chunki tabiatni asrash bu o'zini asrash demakdir. Tabiatni asrash vatanni asrashdir. Tabiat uchun birlashamiz. Rahmat. Men birinchi marta saylovlarda ishtirok etyapman va saylovlarni qiziqib diqqat bilan kuzatib bormoqdaman. Bu yilgi saylovda ekologik partiya insonlarning kundalik turmush tarzi sog'ligi uchun foydali bo'lgan bir qancha takliflarni ilgari surib kelmoqda. Har bitta muammolarni ekopartiya yechimi bilan tiniq va oydin qilib ko'rsatib bergan. Saylov oldi dasturdan mening e'tiborimni tortgan masala hozirda dunyoda dolzat bo'lib kelayotgan ekologik toza mahsulotlarni ishlab chiqarish insonlardagi talabi juda oshib bormoqda. Ekopartiya birinchilardan bo'lib ekologik toza mahsulotlarni ishlab chiqaruvchi subyektlik tadbirkorlarga qo'shimcha qiymat solig'idan ozod etishni taklifini bermoqda va men buni juda ham muhim taklif deb hisoblayman. Bunga men albatta qo'shilaman. O'zim kabi hamma yoshlarni ekologik partiyaga ovoz berishga va takliflarini qo'llab-quvvatlashga chorlab qolaman. Shuni ham alohida ta'kidlash kerakki, ekologik barqarorlik dolzarb masalaga aylanayotgan bir vaqtda iqtisodiyot sohalari va aholi xonadonlarini qayta tiklanuvchi energiya manbalariga bosqichma-bosqich o'tishi va bu borada ilg'or innovatsion texnologiyalarni joriy etish partiyaning saylovoldi dasturidagi asosiy tashabbuslardan bo'lmoqda. Ommaviy targ'ibot tadbirlarida partiya yetakchilari va nomzodlar tadbir ishtirokchilarini faol qatnashishga va unda O'zbekiston ekologik partiyasi hamda uning nomzodlarini qo'llab-quvvatlashga chaqirdilar. Saylovchilar bilan bo'lgan uchrashuv taniqli san'atkorlar ijrosidagi kuy-qo'shiqlar bilan yanada shukuhli o'tdi va barchaga bayram kayfiyatini ulashdi. Muhabbatim shamsoli bo'ldi azob. Tabiatga g'amxo'rlik qilmasdan aholi salomatligi uchun xavf bo'lgan ekologik muammolar sabablarini bartaraf etmasdan inson va tabiat uyg'un bo'lgan jamiyat yaratishning aniq strategiyasi kamchiliklardan xoli qonunchilikni yaratmasdan turib farovon baxtli hayot qurib bo'lmasligini ayrim davlatlarning achchiq tajribalari ko'rsatdi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi va mahalliy kengashlar deputatligiga bo'lib o'tadigan saylovlar oldidan o'z dasturi bilan tanishtirayotgan O'zbekiston ekologik partiyasi tabiat uchun birlashaylik degan shiorning zamirida katta ma'no va maqsad mujassam ekanligini his etish mumkin. Ushbu da'vat mag'zini chaqqan odam biladi g'oyaning naqadar xalqchil ekanligini.
O'zbekiston ekologik partiyasi jamiyatda ekologik madaniyatni yuksaltirish, o'sib kelayotgan yosh avlodning ekologik savodxonligini oshirish maqsadida aholining ekologik madaniyatini yuksaltirish konsepsiyasi va uni amalga oshirish bo'yicha dasturni qabul qilish, asriy qadriyatlarimiz, milliyligimizga tayangan holda eko qadriyatlarimizni tiklash va rivojlantirishni targ'ib qilish, oilalarda yashil iste'mol madaniyatini hamda sog'lom turmush tarzini shakllantirish, sog'lom ovqatlanish hamda reproduktiv salomatlik qoidalarini ommalashtirish tarafdori O'zbekiston ekologik partiyasi va uning nomzodlariga ovoz bering.